do'stlar, xayrli kun hammaga. Yaxshimisizlar, buzimsizlar? Bugun bizda bayram. Ayajonim o'zlari chiroyli qilib osh damlab beradi. Bu yoqda qizlar hammaliga va alaykum assalom. Chiroyli bo'lib kelishgan. Hali hamma kelmagan. Ko'ramiz bugun kiyimlariga baho berasizlar. Go'zalina. Va alaykum assalom. Ismingiz? Zuhraxona tikkan liboslar. Bu qiz Fotimasi ham bor. Lekin Fotimasi o'qimaysiz. Mayli, qiziqib qolar oxirida. Va alaykum assalom. Gul yuz tikkanlari yaxshi, rahmat. Vosh chiroyli chiqdi-yu. Sizniki mehribon. O'zingiz tikib chiqdingizmi qo'lda? Vau, vashshe zo'r chiqdi. Mana shu ko'rayotganinglar hammasi qo'l mehnati. Bularda ham va alaykum assalom, yaxshimisiz? Mana o'zbekcha koketочка, вообще chiroyli chiqdi. Rosa o'ziga yarashibdi. Вот Mohira. Вообще chiroyli chiqdi Mohira. Молодец. Gullarni qaranglar, o'rtaga tushirganlar chiroyli qilib. Pokizaxon, va alaykum assalom, yaxshimisiz? Asal qiz. Bu yerda opamlar qizlariga ham tikkanlar. Bu qizlari ham bizda o'qiydi. Shu o'qiyapti o'sha. Katta bo'lsa berasiz. Xudo xolisa, chiroyli chiqdi mana bu. Qo'l mehnatingiz juda chiroyli. Ichidagini qaranglar, unaqa tikkanlar. Uni ham qo'l mehnatida tikib chiqibdilar. Молодец. Bu yerda opalarimiz. Hormanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Maftunaxon. Bosh rolladasiz-ku. Sabzli to'ra. Zamira opa hormang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Juda go'zalsizlar hammanglar. Bugun mazza qilib osh yeymiz, mazza qilib bayram qilamiz. Kolonkamizni ham bir qilamiz. Ranoxon shetdilar. Dildor shetda. Ne Dildor o'zi kiyimsiz? Qani koketki? Ha? Qani saniki? Bu хотя бы basku adeli bu. Poting sandachi? O'zing tikdingmi? Ana shogirdimiz o'zi tikdi, молодец. Katta yangi qozon olib kelib, buni suvab, shunaqa deyladimi? Chiroyli suvga olib qo'yibdilar. Ha, tuz solib rosa qovurishibdi. Tozalasi. Hozir o'shanda nechta odamga qilyapti? 50 ta. Eng katta po'rni ham 50 ta odamga osh qiladi. Ay bolam. Tonni oshlari rahmat. Nargi safardagi oshlaringizni chiqdi. Ayron, Havas qildik. Sharmanda qilmasin-a. Bitta qo'shib qo'ydik ana yo'qda har doimgidek.